Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari, bo'g'oz ishqibozlari. Hayit, Qurbon hayit bilan hammalaringizni tabriklaymiz. Barakotli kelsin. Sizlarga yana Qodirali Uz kanalidan o'zim xonadonimdan to'rtta molimiz bor. Shularni tavsiya qilamiz. Bitta toza савойский швед. Turuvlarini qaranglar mana. Go'shtlarini ko'rib qo'yinglar. Mana. Hafta kunlari 2026-yil 27 may. Hafta kuniga chorshanbami bugun? Chorshanba. 4 dona bo'g'ozimiz bor. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasida. Suti bor deganiga mana suti bor. Bo'g'oz deganiga bo'g'ozlarimizdan bor. O'zimizni kanalni yurgizishni boshladik yana. Menga har doimgidek o'zim o'g'lim yordam berishadi. Bo'ylarini, yetalashi, tishlarini sizlarga ma'lumotlarni berishni boshlaymiz. Qani ketdik, shu narigi suti bordan boshlaymiz. Qobiljon, bo'ylarini o'shlayman shuni. Qani, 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 qani. Bo'ylari. 1.30. 1.28 ga olinglar. Tishlari butun 8 yurak. Suti bor. Lekin qo'yildi. 5 kun, 6 kun bo'ldi qo'yilganiga. O'ta yumshoq. 7-8 ta suti bor. Qobiljon, yetalab bering, metrda ham. Mana birinchi molimiz. O'ta sutli. Bo'l. Uchinchi qoringa qochib qolgan bo'lsa to'rtinchisini tug'adi. Qo'yib qo'ydik. 18 kun bo'lgan yo'q hali, lekin kutyapmiz. 7-8 ta suti bor. Taylarni qaranglar. Yangi tuqqanda 15 litr qoyillatuvra. Narx-navosi. Narx-navosi 25 million kami bor. Birinchi molimiz. Kim olsa ham mana sut kanalidagi mana nima deydi? Tomiri deydimi, sut yo'lanishi deydimi? Ashlariga bir e'tibor berib qo'yinglar. Ana yuvoshligini. Sut qaymog'i zo'r, shvedlar bilan solishaveradigan edi. Ikkinchi molimiz. Ikkinchi molimizni bo'yvasti, tishlari, hamma yo'g'ini ko'rsatib boramiz. Qani? Ikkinchi molimizni bo'ylari 1.32 ekanmi? 1.30, 1.30 ga olinglar. Bunimiz 3 oylik bo'g'oz. Yuvoshliklarini ham ko'rsatib beraylik buni ham. Ana yuvoshliklari hamma yo'g'i joyida, orqa korobkalari, liniyalari ham joyida mana. Tishini ochib bering, Qobiljon. Ko'rinyaptimi? 4 dona. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz Qodirali Uz kanaliga. Ha, oh. Oh. Torting Qobiljon. Xona qaynog'idan yuvosh, yemog'i, ichmog'i hamma yo'g'i joyida. Laklarni urib ketamiz. Mana 3 oylik bo'g'oz. Xohlasanglar tekshirib olinglar, xohlasanglar tekshirib qo'yganmiz biz. Narx-navosi 26,5 million so'm kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabkamiz bor. Jup olganga Samarqandgacha qilib beramiz. Savay nima deyapti, Savay? Mashalloh deb yozib ketinglar kommentariyada o'zlaringizni fikrlaringizni. Kim qayerdan kuzatyapti? Savay, Savay nima deyapti? Savay, Savayni tufaylariga bir e'tibor berib qo'yinglar. Bo'yni ushling Qobiljon. Bu ikkovi bitta zagondan chiqqan lekin. Qani? Mana 2 oldik. 132, 130ga olinglar, 30 plyus. Tishini ochib bering, Qobiljon. To'xtatmasdan sekin bo'zov tushadi mana. Hech narsa yo'q, kuragi ham yo'q mana. Bezakishda turibdi. Yechavering, Qobiljon. Kim olsa ham maza qilar. Mana. Mollarimizni ko'rib qo'yinglar. Torting, Qobiljon. Mana. Mana idishlar sop qo'ygan 8 oydan o'tgan, 8 oyga beraveramiz. Turuvini qaranglar. Mashalloh, mashalloh. Shu joyga bitta turib ketasizlar lakda. Yemog'i, ichmog'i hamma yo'g'i joyida. Buni narxini ham aytib o'tib ketaylik bir yo'la obunachilarimizga. Narxi 37 million, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Qaytaravering, Qobiljon. Mana yuruv, turuv. Mana 3-molimizni ma'lumotlarini berib o'tdik. Mana kattaga nima deydi, kattasi. Shahlarini qaranglar buni. Qobiljon, metrda ushladingizmi o'g'lim? 1.41 ekan. 1.40 plyusga olinglar. Qochib turing, bir manaqada bir ko'rsatib beraylik mana. Molni yirigidan olaman deydiganlarga. Mana. O'ta zo'r. 8 oylik bu ham. Idish solishni boshlagan. Tishini ochib bering, Qobiljon. Menimcha buni chiqargan bu kuragi. Oching tishini. Ekan, to'rtta ekan, makka mushi. 4 dona. Yechavering. 4 dona tishi. Turuvi ham o'zi bo'lak narsa buni. Kim olsa ham maza, kichkina narsa emas molimiz bunisi. Açıp ko'ring. Maşallah, maşallah. Mana. Turuvga nechi deyapti, turuvga? Moling bormi desa borda. De olib borganda ham va molni zo'rini olibsan deydiganidan. Ditonga chiqarib oling. Mana. Mana mollarimiz zo'r, fonga ham zo'r chiqdi. Olib kelavering, Qobiljon. Buni narx-navosi. Buni narx-navosini 43 million kami bor, akalar, ukalar. Jup olganga Samarqandgacha. Olasa bu ikkovini olsin, olasa ikkovi bu yerda olsin. Samarqandgacha dastavkasi ichida qilib beramiz jup olganga. 43 million kami bor. Bugungi hayit kunga ana shu 4 dona molimizni sizlarga ilindik. Telegram, WhatsApp, Imo, Max Rossiyadan tusholmayapti turgan aka-ukalarimizga Maxni ham ochib qo'yganmiz, telefon qilaverasizlar. 43 million kami bor. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Yangi endi boshlayapmiz YouTube kanalimizni yuritishni. Sizlardan kommentariyada kutib qolamiz, like'larni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa keyingi safariga yana ko'chat xunajinlardan tayyorlab qo'yamiz. Suti bor deganga 25 million kami bor. 3 oylik bo'g'oz 26 million kami bor. 26 million kami bor. 37 million kami bor. Savay. Nano gigantimiz bor bitta. 5-4 molimiz 43 million kami bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.